Rossiya Federatsiyasidan olingan qarzdorliklarni undirish tizimi O'zbekiston orqali banklar yoki MIB orqali amalga oshirilyapti deydigan masala ko'p kelyapti. Qanaqa tartibda amalga oshirilyapti, Sherzod aka? Prosta tak shunda o'zidan o'zi borib turib ras undirib yuborolmaydi, masalan, kartasidan yechib ololmaydi. Yevropada agar qarz bo'lib qolsangiz, oddiy shtrafga tushsangiz, ketib borsangiz, sizga o'sha xat jo'natadi ular. Mana og'ayni qarzing bor, to'lab qo'y deydi. Agar to'lamasang deydi, biz senga viza bermaymiz qaytib. Rossiyadagi qarzing bor, to'lab qo'y degan xat kelsa, agar bu harakatlar noqonuniy, qonunga xilof hisoblanadi va bu harakatlarning ustidan bemalol shikoyat qilsa bo'ladi tegishli organlarga. Ko'pchilik nimaga o'rgangan, bundoq uzun qog'oz bo'ladi-da, oxiriga tushib turib bitta galchkan bosadi, "Assalomu alaykum" deb bosaveradi. Agar realni, misol uchun, qarzni to'lash imkoniyati bo'lmasa, qo'pol qilib aytganda, mana yo'q hech narsani otib tasha deydi-yu, o'shanaqa holat bo'lsa, o'shanda haqiqatda u nevozratni dolg bo'lib qoladi, ya'ni qaytmaydigan qarz bo'lib qoladi. Shu bilan osilib turadi uni. Jinoiy javobgarlik yoki ma'muriy javobgarlik, yana qanaqadir qo'shimcha javobgarliklar bo'lmaydi. Ozodlikdan mahrum qilish degan bir nimalari yo'q, to'g'rimi? Umuman bu narsani вообще o'ylamasin, kim gap tarqatib turgan bo'lsa ham gapirmasin. Zalata korona jo'natgan bo'lsa, jo'nataveradi u. U любой, siz Ispaniyada bo'lsangiz ham o'sha yerga ham jo'nataveradi. Chunki o'zini ishini qilyapti. Olishidan oldin men qaytarmayman, короче, kidat qilaman, zalata korona deydigan fuqarolarimiz ham ko'p. O'sha fuqarolar mana bizni ko'rsa, agar sizlarga murojaat, aqlinglar yetsa qarz olinglar.